O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan o'tkazilayotgan propatsiya profilaktika oyligi davomida Nukus shahri ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati propatsiya guruhi hisobida sud hukmiga asosan jazo muddatlarini o'tab kelayotgan shaxslar tomonidan kelgusida huquqbuzarliklar va qayta jinoyatlar sodir etishning oldini olish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Kuni kecha ham Nukus shahrida joylashgan Istiqlol bolalar dam olish maskanida joylashgan kutubxonada Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi majburiy ijro byurosining Nukus shahar bo'limi va bandlikka ko'maklashish markazi xodimlari bilan hamkorlikda bo'sh ish o'rinlari ishga marhamat mehnat yarmarkasi tashkillashtirilib, tadbirda korxona va muassasalar o'zlarida bo'sh turgan ish o'rinlari bilan ishtirok etib qatnashdilar. Yarmarkada Nukus shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati propatsiya guruhi nazorati ostida turgan shaxslar ham ishtirok etib o'zlarining mutaxassisliklari bo'yicha bo'sh turgan ish o'rinlariga yo'llanmalar berildi. Tadbirdan so'ng shahar markazida joylashgan mono markaziga propatsiya hisobida turgan shaxslar olib borilib, u joyda turli xil kasbga tayyorlash kurslari bilan tanishib, o'zlarini yoqtirgan kasb turlari bo'yicha soha mutaxassisi tomonidan keng tushunchalar berildi. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad bandligi ta'minlanmagan fuqarolarni servis va xizmat ko'rsatish, texnika, qurilish, ta'mirlash, qishloq xo'jaligi tarmoqlari, raqamli texnologiyalar, ichki va tashqi mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblarga o'qitish va ish tajribasini oshirish bo'lib hisoblanadi. Mono markazlarning vazifalari har yili o'z vaqtida bajarilib, bugungi kunda fuqarolarimizning kasb o'rganishi, ularning zamonaviy talabga javob bera oladigan xabarlardan xabardor bo'lish, o'z ishlarini boshlash va ish topish uchun imkoniyatlar yaratmoqda.